Assalomu alaykum, hurmatli xalqim va yetimlarning boshini silagan, qariyalarni ko'niga qaragan, nogironlarni o'z himoyasiga olgan muhtaram prezidentim Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga, O'zbekiston Respublikasi prokurori Ne'matulla Yo'ldoshevga, Respublika davlat xavfsizligiga, Senat raisi Tanzila Norboyevaga, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi inson huquqlari bo'yicha Milliy markazi Abdusmonga, viloyat hokimi Ulug'bek Qosimovga murojaat qilmoqdaman. Men Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumani Besh Qahramon mahallasida yashovchi Qobil va Muxlisa, birinchi guruh nogironi, ijtimoiy himoyaga muhtoj, boquvchi tomonidan murojaat. Mening murojaatim shundan iboratki, o'zim yolg'iz onaman, ikkinchi guruh nogironiman. Davlat rahbari o'z mansabidan foydalanib Surxondaryo viloyati hokimligining xotin-qizlar qo'mita boshlig'i Zulxumor Xidirova sayyor qabulda nogironlarning ustidan xalqning oldida kulish qaysi qonunda bor? Muhtaram prezidentim, 22 yil 26 noyabr kuni Qumqo'rg'on viloyat hokimi To'ra Bobolov sayyor qabul qilishini eshitib ko'chamiz yaroqsiz ahvolda bo'lgani uchun nogironlar yurishga qiynalayotganini ko'rib, rasmga tushirib olib bordim. Sayyor qabulga To'ra Bobolov kela olmadi. Xalq qabulxona boshlig'i Ishmurodov va tuman hokimi Anvar Normatovich qabul qildi. Men tuman hokimimiz oldiga kelib o'tirdim va yo'lni sozlashni rasmlarini ko'rsatib, rayon hokimimiz ijobiy hal qilishini aytdi. Men xursand bo'lib rahmat aytib ketayotgan paytimda nargis stolda o'tirgan Zulxumor Xidirova mening sha'nimga to'g'ri kelmaydigan so'zlar bilan sayyor qabulga kelgan odamlar oldida meni yer bilan yaxson qilib, onalik sha'nimga to'g'ri kelmaydigan so'zlar bilan mikrofonda baqirib boshladi. Men ketayotgan edim, orqamga qarab to'xtadim va prezidentimizni nogironlar uchun ajratgan 90 ta uylarni noqonuniy sotgan mening nogiron qizim bilan 6 yildan buyon xo'rlab kelasan. Men indamay keldim. Yana shuncha aybing bo'la turib, odamlar oldida meni va nogiron qizimni gapirishga nima haqqing bor deb o'zimni bilmay ko'z oldim qorong'ilashib, shundan ketib yiqilib qolibman. Ko'zimni ochsam oldimda tez yordam mashinasi, hamshiralar o'zimga keltirgan ekan. Undan so'ng rayon kasalxonasiga olib ketishdi. Bir hafta qon bosim tushmay yurdi. Hanuzgacha buning aytgan gaplari qulog'im ostidan ketmaydi. Meni ko'chada ko'rgan odamlar, "Opa, sog'lig'ingiz yaxshimi? Siz ishingizdan ketgan vaqtda Zulxumor Xidirova ustingizdan rosa kulib o'tirdi va bunday hokimiyat va xotin-qizlar ishlaydigan ayoldan nafratlanib ketdik" degan odamlarni ko'rdim. Bulibi qosimga yomonligim yo'q. Bir gaplashib hammasini to'dalaylik, turib o'tiraylik, har birimiz yuzimizga nima gap bo'lgan bo'lsa aytaylikda, keyin bir duoni tortaylik. Siz ham bitib yuringlar, o'zingizga shakrayapsiz. Ertaga u ham javob beradi, buni qabul qiling. Yo'q, mayli, shu marta ayt, kimdan edi hokim aka bitta. Mayli, opam o'zidan bo'ldi shu marta. Men yo'q degan yo'q. Siz ketayotganingiz, opa gapirdi, sherga sizmasiz. Ha, Qadirova orqa. Qadirova, xudoni olgan, masalan o'ziga. Mening orqamdan birinchi janjalni opa kim boshladi? To'g'ri, shunday bo'ldi. Kim boshladi? To'g'ri, qo'ymizmi? Men indamay ketyapman uka. Mayli, mushurmonchilikka mayli, nima bo'lsa bo'ldi, kechir. U nimaga aralashadi? Nimaga aralashsam mening yaram qilmadi. Nima bo'lsa bo'ldi, yarashamizmi deyapman. Yo'q, aka. Ertaga chaqiray hammasi, bir gaplashib yo'q, men buni savolim aytdim. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, yurtimiz podshohi bo'la turib, nogironlar mening himoyamda deb mehr va muribat qilayotgan shunday vaqtda ko'zi yerni ko'rmay qolgan, oyog'i yerdan uzilgan xotin-qizlar va yolg'iz ayollar bilan ishlaydi deb davlatni ishongan vakili Zulxumor Xidirovaning qilib yurgan ishlardan xabar topsangiz, prezidentimiz nafratlangan bo'lar edi. Surxondaryo viloyat hokimining xotin-qizlar qo'mita boshlig'i Zulxumor Xidirova, Qumqo'rg'on tuman hokimining xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosari Nigora Jimbayeva, Besh Qahramon mahalla maslahatchisi, uning o'rtog'i Mehr Bozarova
Dilfuza Xalmatovalar bilan til biriktirib, menga nisbatan turli video lavhalar tayyorlab, shaxsiy daxlsizligimni buzib, obro'sizlantirib kelayotganligini va mening arz-dodimni eshitmasdan sarson-sargordon qilib, insoniy huquqlarimni paymol qilib kelayotganligini yoritib, amaliy yordam so'rab, bir qancha joylarga arza bilan murojaat qildim. Respublika prokuroriga, O'zbekiston Respublika prezidentiga, Oliy Majlis Senat raisiga, Tanzira Norboyevaga, Oliy ta'lim vazirligiga, O'zbekiston Respublika Oliy Majlisiga, Birlashgan mamlakat inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston vakiliga, viloyat hokimi Ulug'bek Qosimovga murojaat qilganman. Undan so'ng Qashqadaryodagi sayyor qabulda Rahmatulla Yo'ldoshevning qabuliga kirganimda Ne'matulla Yo'ldoshev viloyat prokuroriga arzamni Humayiddinov Saidvali Ishon boboga berdi. Bergan edi. Humayiddinov Saidvali Ishon bobo hamma faktlarni bersam-da qonun ustuvorligini ta'minlay olmadi. Men chalg'itishga harakat qildi. Delo bilan tanishtirmadi. Prokuraturalar yaxshi ishlamaydi. Xalqni himoya qilish o'rniga jinoyatni yashirib kelmoqda. Xalqimizda bir maqol bor. Qarg'a qarg'ani ko'zini cho'qimaydi. Degan men 5 oydan beri sarson qilib, ya'ni deloni qumqurg'onga jo'natgan Zulxumor Xidirovaning ishini meni aldab qumqurg'on ko'radi deb menga chalg'itishga Rahmat. Siz yaxshi mishan bo'lgan salomat bo'lmang. Rahmat. Onlar yaxshi. Alhamdulillah shukr. Ay, Shamboyjon. Ha, rayonda yurib, shuning uchun hech ana qila olmadim, sizga yolg'onchi bo'lib, telegramingizga chiqib xatim tashlab bersam bo'ladimi? Shu nomeringizga. Mana shu nomerga tashlang, nima bo'ldi? Biror narsa o'zgarish qildingizmi? Xola, o'zgarish o'sha Teludina qismi bor-ku. Teludina. O'sha qismini hozir tergovga qadar tekshirish harakati o'tkazish uchun o'sha bekor qildimda, mana 19-iyun kuni bekor qildimda. Hozir Qumqo'rg'on tumanida Abbos degan yigit bor. Abbos degan yigit bor, hozir o'shani tergovda o'tkazayapti. Sizni ham chaqirtiradi, o'sha Teludina qismiga baho beradi. Hech qanaqa masala bo'lmaydi. Uni viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari Ravshan aka Namozovning o'zi lichni kontrolga olgan. Men kecha shu epizodni bildirganingizdan keyin men chiqdimda rahbar aka aytdi, men rayonda yuraman. Salba, mana to'g'ri tushuninglar. O'zim shu yerda viloyatda bo'lib turganimga xolada mana javob xatini bergan bo'lar edim. Xola hozir bezovta bo'lyapti, mendan xafa bo'lyapti. Men xolada yolg'onchi bo'layapman. Ertaga men xolaga va'da berib kelganman. Deb to'g'ri tushuntirdim, ular to'g'ri tushundida. Bo'ldi dedim, bu qismini nazoratga oldi xolada. Javob xatlarini yozganman. Hozir men sizga bir soatda tashlab beraman telegramingizga. Bular mana ish nima bo'ldi? Xidirovani ishini ham o'sha tumanga berdik biz. Qaysi tumanga berdingiz? Nabay. Qaysi tumanga berdilaringiz? Qumqo'rg'on tumaniga, Qumqo'rg'on tumaniga. Nima endi buncha sensalar qilyapsiz buni? Eshon bo'l, viloyat Qumqo'rg'on viloyatda deb sizlarga tashlaydi, sizlar bu yoqqa tashlaysizlar. Yo'q, xola, unday noto'g'ri tushunmang. Qumqo'rg'on rahbariyati o'zlari buni qilishdi. Qumqo'rg'on tumaniga berdik. Yerda ana Qumqo'rg'ondan Nigora Jumayevaning qismi bor, keyin bunaqa yana bitta opa bor ekan, uning qismi bor. Hammasi bitta qism bo'lgani uchun Qumqo'rg'on tumaniga berdik, opa. Xola. Aha. Endi buni yana necha kutaman endi men? Yo'q, kutmaysiz uni. Rahbariyat nazoratiga ham kutmaysiz. Men kecha bir soatda tashlab bersam bo'ladimi telegramingizga? Uni qismi bor, hammasi. Men ulardan ro'mol so'rasam, ular menga ko'ylak beryapti. Zulxumor Xidirova yuqoridagi harakatlar bo'yicha o'z vaqtida javobgarlikka tortilmay kelayotganligi sababli blogerlarga telefon qilib, meni santachilar deb haqorat qilib, barcha qarindoshlarimning mulklari borligini, muhtoj emasligini, barchasini ko'tarib sharmanda qilmoqchi ekanligini aytib, shani va qadr-qimmatimni kamsitgan ekan. Ushbu audio yozuvlarni prokuraturaga taqdim etdim. Prokuratura faqat santaj so'zining lug'aviy ma'nosi bo'yicha Termiz davlat universitetidan santaj o'z haqoratli so'z emasligi haqida noto'g'ri xulosa olishga erishib, Zulxumor Xidirovaning harakatiga adolatli baho bermadi. Aslida suhbatning umumiy ma'nosidan kelib chiqqan holda xulosa olish lozim edi. Ushbu suhbatda Zulxumor Xidirova mening santajlar deb haqorat qilgan santajchilar so'zidagi lar qo'shimchasi santajchi so'zidagi chi o'rnida qo'llanilgan bo'lib,
santatçı deganidir. O'zbek tilining izohli lug'atida, lug'ati kitobida santatçı santaj bilan shug'ullanuvchi santatchilarning sharmandasi chiqdi so'zini aniqlatadi. Bu so'z haqoratga kiradi. Shu aybni bilsa-da viloyat prokuraturasidan Humoyiddinov Saidvali, Qumqo'rg'on prokuraturasidan Xurram Abboslar jinoyatni yashirmoqda. Konstitutsiyamizning chiqqan qonunlariga amal qilmaymiz. Qonun faqat amaldorlar uchun qonun yo'q. Qumqo'rg'on tuman hokimining xotin-qizlar bo'yicha o'rinbosari Nigora Jumayeva, bir guruh jurnalistlar hamda tuman BTPJ pensiya tayinlash inspektori Rahmat Abjobbol, 4-chi sektor kotibi Mo'minov Saydullalar o'zaro til biriktirib, mening roziligimsiz va meni sharmanda qiladigan video lavhalar tayyorlab, ijtimoiy tarmoqda namoyish etib, konstitutsiyamizda 31-chi moddaga berilgan shaxsiy daxlsizlik huquqini buzib, obro'sizlantirganligi uchun ularga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan edim. Ushbu arzam bo'yicha Qumqo'rg'on tuman prokuraturasi tomonidan tergovchiga qadar tekshiruv o'tkazilib, natijasiga ko'ra jinoyat ishi qo'zg'atilishi rad etilganligi haqida sana ko'rsatilmagan holda 23 yil iyul oyi bilan prokuror Sh.A. Akramovning nomidan javob xati keldi. Men ushbu material yuzasidan tekshirish o'tkazgan Qumqo'rg'on tuman prokuraturasidagi xodim Abbas Xurramovga uchrashib, tekshirish natijasida noroziligimni, mening shaxsiy daxlsizligim va obro'sizlantirganligim bo'yicha aybdor shaxslarga chora ko'rilmaganligini bildirib, material bilan tanishib, nusxa olishni aytdim. Lekin u Abbas Xurramov materialdan nusxa bermasligini bildirib, nusxa bermadi. Men viloyat prokuraturasiga arza bilan murojaat qildim. Ular ham nusxa bera olmaymiz dedi. Himoyiddin Saidvali Ishon bobo esa meni sarson qilib, uchrashni ham xohlamadi. Men bir hafta sarson bo'ldim. Nogiron holimga prokuraturada qonun ustuvorligi yo'q. Prokuratura ichki ishlar ishlamaydi. Besh qahramon mahalla maslahatchisi Dilfuza Xolmatova mahallada bir qancha jinoyat qilsa-da, buning aybini Zulxumor Xiderova va Nigora Jumayevalar aybini yashirib kelmoqda. Dilfuza Xolmatovaning ishini deputatlar yig'ilishida isbotini topgan, ishdan ketish haqida buyruq chiqqan, lekin buni Zulxumor Xiderova, Nigora Jumayevalar shunday ishdan olmadi, olmay o'tiribdi. Chunki ishdan ketsa, Nigora Jumayeva, Zulxumor Xiderovaning aybi ochiladi. Ayollar daftaridagi individual anketaga fuqarolar o'zi qo'l qo'yish o'rniga Dilfuza Xolmatova o'z boshimchalik qilib, Nigora Jumayevaning gapi bilan fuqaroning joyiga o'zi qo'l qo'yib, anketani tekshirmasdan topshirgan. 79 ta fuqaroning joyiga Dilfuza Xolmatova o'zi qo'l qo'yib qo'ygan. Bu jinoyatni ham tanish bilish qilib, 6 oydan beri ichki ishlar tergovchisi Dilshod Qo'shboqov kundan kunga cho'zib kelmoqda. Fuqarolar yozib bergan arzani qo'l fuqarolar yozib bergan qo'limiz bizning qo'limiz emas. Anketadagi desa ham jinoyat ishi ochmay kelmoqda. Lekin isbotlovchi hujjatlar menda bor. Muhtaram prezidentim, yana bitta jinoyatni ochmoqchiman. 2017 yil, 2018 yil, 2019, 2020, 2021 yillarda Qumqo'rg'onda nogironlar uchun, kam ta'minlanganlar uchun uylar qurilgan. Zulxumor Xiderova Qumqo'rg'onda ishlab yurgan paytida Zulxumor Xiderovaning eri To'lqin O'rozov komissiya raisi edi. Shu uylarni kimlarga berilgan? Hozirgi kunda kimlar yashamoqda? Sarif To'ychi hokimiyatda ishlaydi. Gaday Murodov Shuhrat viloyatda ishlaydi. Sherzod jinoyat qidiruvda ishlaydi. Aroli Bahodir mahallada ishlaydi. Hozir uyini sotgan. Hakim Bahrom Royana mudirov ishlab kelgan. Chorik Gulshoda aptekachi. Muzaffar o'quv markazi ochgan, Safar qushni temir yo'lda ishlaydi, singlisining nomiga olgan, pensiya jamg'armasida omon ishlaydi, Abjabborov temir yo'lda ishlaydi, Yangibay Bahrom o'qituvchi ikkinchi maktabda, G'ayrat moliyada ishlaydi. Bu uylarning hujjatlarini respublika ichki guruh jo'natib tekshirishingizni so'rayman. Bir yildan buyon arzamni Zulxumor Xiderova tanish bilish qilib o'z mansabidan foydalanib
qo'lingdan kelganini qil. Chunki mening tankam bor. Hech narsa qila olmaysan. Respublikada tanishlarim baquvvat. Men xohlagan ishni qilaman deb biz nazoratlarni oyoq uchida ko'rsatadi. Hurmatli prezidentim, siz har bir chiqishingizda xalqni o'ylab, xalq rozi bo'lsin, xalqim yig'lamasin deysiz. Lekin Surxondaryo rahbarlari xalqingizni qon yig'latmoqda. Muhtaram prezidentim, siz o'z selektorlaringizda barcha bug'undagi rahbarlarga chiroyli baland parvoz gapiga qarab emas, faoliyatining aniq natijasiga qarab baho beramiz. Qonunlarni, odamlarni mensinmaydigan, ularga qo'pol munosabatda bo'ladigan byurokratiya va eng asosiy korrupsiya balosiga berilgan har qanday rahbar bilan u vazir yo hokim bo'ladimi, boshqa mas'ul vazifadagi amaldor bo'ladimi, salbiy harakatlar bilan davlat obrisiga putur yetkazayotgan bunday kishilar bilan uzr kesin xayrlashamiz dedingiz o'z nutqingizda. O'z mansabini suiiste'mol qilgan Zulxumol Xidirova, Nigora Jumayeva, Dilbuza Xalmatovalarga qonun yo'qmi? Biz kasalxonada yotgan holimizda xursand bo'lib O'zbekiston Respublika konstitutsiyasini qabul qildik. Konstitutsiyamizning 25-modda, 26-modda, 27-modda, 31-modda, 41-modda, 46-modda, 47-modda, 55-modda, 57-moddalarni o'z mansabidan foydalanib, Zulxuma Xidirova, Nigora Jumayeva, Dilfuza Xalmatovalar amal qilmaydi. Hurmatli prezidentim, yuqoridagilarni inobatga olib, ushbu shikoyatimni alohida nazoratga olib, shikoyatda ko'rsatilgan har bir vajimda respublikada ishchi guruh jalb qilgan holda to'liq va xolisona tekshirib, menga nisbatan tuhmatdan iborat video lavha tayyorlab, ijtimoiy tarmoqda joylab, mening shanim va qadr-qimmatimni kamsitgan hamda shu qil bilan haqli murojaatlarim tekshirmasdan qolishga va sarson bo'lishimga sababchi bo'layotgan hamda meni va nogiron qizimni asossiz ravishda ayollar daftaridan chiqarib, ayollar daftarini noto'g'ri shakllantirgan, shuningdek nogironni va kam ta'minlangan oilalar uchun qurilgan uy-joylar noqonuniy ravishda boshqalarga berib yuborishga erishgan aybdor mansabdor shaxslar hamda Zulxumor Xidirova, Nigora Jumayeva, Mehri Bozarova, Saydulla Mo'minov, Abdujabbor Rahmonov va Dilfuza Xalmatovalarga nisbatan qonuniy chora ko'rib buzilgan huquqlarimni tiklanishga amaliy yordam berishingizni iltimos qilib so'rayman. Muhtaram prezident, sizga ushbu gapim yetish uchun bloger chaqirib majbur bo'ldim. Bloger orqali ijtimoiy tarmoqlarga chiqarib sizga xatni yetkazishga. Muhtaram prezidentim, mana shu shuncha 6 yildan beri yozgan arzalarim javobsiz qolyapti. Faqat bir xil javob berganligi sababli majbur bo'ldim bloger chaqirib, bloger orqali sizga ijtimoiy tarmoqlarda yetib borat degan umiddaman. Har bir qilayotgan vajlarimni isbotini qilib bera olaman. Har bir hujjat qo'limda, faktlar bor. Blogerlarda hech qanday davomimiz yo'q. O'zim chaqirib, o'zim majbur bo'ldim. Hayotdan to'yganim uchun bloger orqali sizga arzam yetib borat degan umiddaman. Chunki arzalarimning hammasini Zulxumor Xidirova, Nigora Jumayevalar viloyatda turib yopishga harakat qilyapti. Hamma arzam yopilib, bir xil javob bilan to'lib ketdi.